Tarixdan bizga ma'lumki, Amerika Qo'shma Shtatlari davlatchilikda, ayniqsa qonunchilik tarixida boshqa davlatlarga namuna sifatida ko'rsatiladi yoki gapiriladi. Buni amerikaliklarning o'zi gapiradi aslida. Turfa olam hozirgi videorolikida ushbu mamlakatning, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarining eng kulgili qonunlari to'g'risidagi videorolikini birinchi qismini namoyish etadi izohlari bilan. Los-Anjelesda tuzlangan bodring sotish qonun bilan taqiqlangan. Negaki tuzlangan bodring o'zidan yoqimsiz hid tarqatib, odamlar ko'ziga yoqimsiz ko'rinar ekan. Bu Los-Anjelesliklar uchun bo'lsa kerak. Georgia shtatining Quitman shahrida tovuqlar avtomobil yo'lida yurish huquqidan mahrum etilgan, lekin buni tovuqlarning o'zi bilmaydi. Amerika Qo'shma Shtatlarida 1872-yildan 1920-yilgacha ayollar saylovlarda ovoz berish huquqiga ega bo'lishmagan. Basharasi yoqimsiz va kasal otlar Washington shtatining Wilbur shahrida umuman yurmasligi kerak. Bu ham qonun. Xuddi otlarni ko'radiganlarni basharasi yoqimliday. Arizona shtatining Mojave County shahrida kimdir sovun o'g'irlasa, unga shunday jazo muqarrar. U kishi to sovun tugab yo'qolib ketgunga qadar yuvinishi kerak. Mana qonun. Utah shtatining qonuniga ko'ra, yaqin qarindoshlar faqat 65 yoshga to'lgandan keyin turmush qurish huquqiga egadirlar. U yoshdan keyin maxsus preparatsiz turmush qurmasa ham bo'ladi bular uchun. Indiana shtatining shunday qonuni bor. Kimdir ish va noz bilan jamoat joyida kimnidir ixtirosini qo'zg'asa, u 30 kunga qamalishi mumkin. Qo'zg'aganni qamab nima qiladi, bilmadik. Colorado shtatining qonuniga ko'ra, shu yerda yashaydiganlar botkani vannadan cho'milib chiqqandan keyin shifokor retsepti bo'yicha iste'mol qilish kerak. Bizningcha bu aynigan botka bo'lsa kerak. Yana o'sha Colorado shtatining qonunini o'qib eshittiramiz. Hech bir Coloradolik erkakning o'z xotinining buvisiga uylanishga haqqi yo'q. Bu aslida kimga kerak, buni ham bilmadik. Kaliforniya shtatida ayol kishi agar vanna xalatida bo'lsa, unga avtomobil boshqarish mumkin emas. To'g'ri qiladi, agar egnidagi jazmanning xotinini vanna xalati bo'lsa. Michigan shtati qonuniga ko'ra, xotinning sochlari erning shaxsiy mulk hisoblanar ekan. Nima? Sochidan tortib urish uchunmi yoki kal qilib olish uchunmi? Qiyin masala. Pensilvaniya shtatida Morrisville nomli shahar mavjud. Mazkur shahar qonuniga ko'ra, ayollar kosmetika buyumlarini maxsus ruxsatnomasiz olib yurishga haqli emas. Ruxsatnomani kimdan olish kerak, bu yozilmagan. Colorado shtatining Logan County shahrida erkaklarning uxlab yotgan ayollarni o'pishga haqqi yo'q. Bu qonun bilan taqiqlangan. Nachora, qonun bu qonun. Idaho shtatining Charles shahrida boshqa birovning xotini bilan ko'chada yursangiz, sizni politsiyachilar ushlab olib ketadi. Agar ko'rishsa. Mississippi shtatining Truro shahrining qonuniga ko'ra, har bir turmush qurishni istagan erkak to'ydan oldin hech bo'lmaganda 3 ta qarg'a otib o'ldirishi kerak.